20 ming deysizmi, 21 ming deysizmi, 22 ming deysizmi, 23 mingmi? Xolos mashina ko'p kelyapti. Hali yangi yil o'tib olsa, undan sabr qilinglar deyapti-da. Shu odamlarga aytib qo'ying. Xitoyda yangi qaror chiqdi. Navodagi ana qilsa, kirsa, elektromobil gibridlar narxi uje 3% ga oshadi Xitoyda. Bu degani 1000, 1.5 ming o'rtacha 3 ming dollargacha mashinaning qiymatiga qarab oshadi. Ya, o'ke bozor, avtosalonda ham bozor qoramiz yaqinda ko'rasiz. Xohlagan narx qo'yib tashlaymiz. Sotilishdan maqsad mashinaning qanaqa aybi yo'q. Yonidagi uy sotilayotgani uchun 23 ming dollar pul yetmayapti. O'shaning hisobiga mashinani sotyaptilar. $20,000. Bitta yutalib oling. Endi uzr so'raymiz, hurmatli obunachilar. Hali ham tuzalmadim. Hali ham yutalayotgan ekansiz deb klientlar telefon qilishyapti. Islom aka rekka bosganini ham bilmay qoldim. Xullas 20 ming deysizmi, 21 ming deysizmi, 22 ming deysizmi, 23 mingmi? Xullas mashina ko'p kelyapti. Sababi ko'p, qarang bizning xalqimiz trading nimaligini tushunish boshlabdi. Trading desa bizaniklar bunaqa aytishar. Mashinalar brak o'shanga odamlar tashlab ketyapti deydi. Lekin eng qizig'i Instagramga kirsa, mashinani topshirib ketgan odamlar o'zligini videoligi bor, boshqa mashina olib chiqib ketishayotgan. Chunki odamda pul bo'lsa yaxshida, bu dunyoga bir marta kelasiz. Masalan, u 36 mingga oldingiz, haydaysiz, men 33 mingga sotib oldim, men masalan. O'zim ham nomini xonjiga almashtiraman. Xonjiga almashtiraman dedim. Chunki narx tushdi-da. O'shaning uchun ko'pchilik uje tipirchilashga tushdi. Narx tushgandan keyin olib qolish kerak boshqasini deyapti. Buni sotdim. Mana 36 mingga olgan bo'lsam, sotdim mana mashinani. 32 mingga sotuvga qo'yildi. Yana bitta kommentariya ko'rdim-da. Kommentariya shunaqa ediki, hali yangi yil o'tib olsa, undan sabr qilinglar deyapti-da. Shu odamlarga aytib qo'ying. Xitoyda yangi qaror chiqdi. Navodagi ana qilsa, kirsa, elektromobil gibridlar narxi uje 3% ga oshadi Xitoyda. Bu degani 1000, 1.5 ming o'rtacha 3 ming dollargacha mashinaning qiymatiga qarab oshadi. Bularning kuzovi 24 kib bo'lgan bizning mashinalar. Mana mana mashina kelyapti. Masalan, mana bularni ham hozir GM'ni olsangiz, bir xillari 23, bir xillari 24. Mana bularning kuzovi 24 kib bo'lgan. 100% uyerim gapiraman. Yanvardan mashinamizning narxi 1.5 mingdan 2.5 ming dollargacha oshadi yana. Nimaga? Sababi kuzov 24, dokument 24 bo'lib chiqadi. Shuning uchun agarda kimdir hozir mashina oladigan bo'lsa, 24 yangi mashinalarimiz olib ketishadi. Masalan, kutish shart emas 20 kun. Arzon paytda olib qo'yinglar, ertaga yanvardan 100% narxlar qimmatlashdi degan video chiqaramiz. Xo'p, 90 plus yurilgan, kam yurgan, probega qancha edi? 16 ming yaqinlashgan, oldi bron. Tonirovka, shuma izolyatsiya. Balon, 4 ta balon, yumshoq balon qo'yilgan. Xullas setka, xullas navorot full. Arzon narxda beramiz. 32 ming so'ralyapti. Yana kelishamiz. Bemalol kelishsa bo'ladi. Bozor stilida kelishsa bo'ladimi? Yo, o'ke bozor. Avtosalonda ham bozor qoramiz yaqinda ko'rasiz. Xohlagan narx qo'yib tashlaymiz. Xo'p. Xohlagan narx degani skikka ma'noda aytaman. Tag'in ma'lum noinsoflar demanglar. Men misol uchun 38 ming deyshotgan joyda kerak bo'lsa 35 mingga ham tushirib mashina qilib bera olaman klientlarga. Mana videolarni, xonjilarni ko'ringlar. Xo'p. Mazax qilsin xalq xullas. GM ham to'rsin aytay, mana shu Xitoy mashinalari bormi, ancha anaqa joyga solib qo'ydim. Men obunachilarimiz telefon qilsin, menga arzon qilib bering. Voy, lekin ishoning, mana shu yerda chestlar bor. Sizda bo'lsa, shu salonda ochilgandan beri bor bo'lsam, o'tgan yili eng yaxshi mashina Nissan Venice Star edi, chunki mashina birinchidan rasxod kam, gibrid, ham aksiga olib mashinamizni Pioneer kolonka, subwoofer, quad monitor, massaj, passaj. Eng birinchi mashina, yana Nissan kompaniyasi, Nissan deshokka kompaniyasi, o'zingiz bilasiz. Chiroyli narxda qilib beramiz. Akamlar o'zi 42 mingga olganlar mashinani. Yurilgan, to'g'ri, lekin bemalol tekshirib olib, kraskasi toza, hech qayerda kraskasi yo'q. Bitta aybini aytaman, mana mana shu joyda tochkasi bor. Endi bamper detaliga kirmaydi-yu mana. Tochkasi bor, tosh degan ekanda. Endi mayli. Etsi aybini aytib sot deydi, o'shuncha bemalol akamlar olgan odam ham mazza qilsin deb mana qilamiz, garantiyasi bor. Bo'ldi, endi obunachilarimga kelishgan joyini. To'g'risini aytaymi? Bu bo'yicha o'zi mashinalarga hozir taomlar qarayaptilar. Tog'a buni narx qancha edi? 32,5 ming yozilgan. 32,5. Kelinglar gaplashamiz. Ishoning, lekin mashina ancha aqlli. Men gapimga destro qilaman. Mana 20 mingga qilib beraman degan mashinangiz qanaqa edi? Ular mana masalan mana shohroq deysin. Mandaqa pulim bor deysin. Mashinaqa mashina topib bering deysin. Men bitta istoramga qo'yaman. Klientlarning o'zidan masalan sotiladiganlar bo'lib qolsa chiqadi.
İşte 20 dolar, 20 dolar deme, 20 bin dolar, 22 bin dolar limaşla var o. Reklama kimiymiş? Şunda uzu, yeterse konu satıp kitada, devam maşınla. Çünkü kada o ede, x 70 mi satacağız restylinge, çünkü pozisyonlar, şuna kadar var, 70 plus belki kupra, 30 mi yurgenler basıyor, ona kadar gelen bir oranız, bu beşler. Kulas kub, mesela ben ne yapmamız vardı, ben variant kabir etti, sen mi variantla teşebbüs eder? Klientlerim kuptu, mesela hemen maşınla ben bir adı sığdıramıyorum. Maksimum 20 tane maşına apkalanıyım, ondan teşekkür satıp diğerler var, üyde turgenler var, hayda bir yurgenler var. Ben okey, ben ama maşınla. Var onda. Var kopte ama mesela hatıram onu hemen sıdıramayım. Mena maşinamız var. Ha bu full. Bu adet mesela aldığın numara 38 idi bu okemlerin ki. Bu kare. Maşina numara 38 idi bu bir çıkarıyorduk numara hiç koyduk. Satılıştan maksat. Maşinanın içine kaybıyor. Yanıdaki üy satılı atken için 23 bin dolar pul yetmeyipti. Şu anda sabı ki maşinanı satı attılı. Şu anda sabı ki maşinanı satı koyuldu. Kaç yürüye tahmini? Taxminimiz 15 ming atrofida yurgan anig'i 23 yil toza tonirovka laminatsiya mashinaga adashmasam o'zini zavodskiy balonniki. Lekin men borib bitta narsani tushunyapman. Men ham misol bu Inamarkaga o'tganimdan keyin to'g'risi undan ko'ra komfortroq mashinani ko'rib 3000 yurgan bo'lsa ham shunday ustiga 3000 4000 qo'shib almashtirib olsammikin degan fikrlar ham bo'lyapti. Vinici. Kotbar o'g'il bolaga jip qayda chiqarishadi. Xullas buni taqalgan netami 28 yarim so'rab o'tdik. Uy sotib olishlari uchun zakrat berib qo'yganlar, uy pulini berishlar kerak, chunki ular boshqa ko'chayotgan, o'shaning hisobiga qo'shnilarni uydan o'tganligi uchun 27 ming dollarga taqalganni kreditga naqdga berib olaman. Xo'p, qabatdagi 90, 95 bu mashinamiz 95 bilasiz, gabarit katta. Yarmini ko'rib, ha. Gabarit katta, seriozniy rapparat. Shuning hisobiga maşine katta, 90 plus'tan ham katta, ondan ham katta maşine. Bu ne çıralı nakti? Bu kim yürgen ha? Bu yürgen prabeki? 12 yürgen. Oldu, brun. Adaş mesela balon takılgan, yumuşa balonla takılgan, supportlara uzgartırılgan, turma sistemi kuşaytırılgan. Bu ne yam? Ne iş bu kıbınamız takılgan? 30.500 takılgan. Kim yürgen maşine? Brun, bunu navarot tozu. Çihol içlere polni navarot maşine. Olishadi qaytish. Tanirovka ruxsatnomasi hammi? Xo'p, shu to'zda tanishlaringizga qaysi biri maslahat berasizsam, hammasi maslahat beraman. Chunki menga masalan, men haligacha yaxshi ko'raman Venichini. Bu qolmagan sotuvda yengisi yo'q-da. Mana bor. Full. O'zim ham shundan haydab yuraman Xunji bilan hozir. Dashinga ham sotganman. Menga ham zo'r variant 95. Bular endi 4 tentami? Ozgina puli ko'proq kelar. Mafiya bo'ladi, bratlar bo'ladi-ku. Shunaqa bratlar, menga katta mashina olsin. Bunda tezkiroq, o'zligini yoshiga mos. Shunaqa ko'rsin. Nomeroz bilasiz. Kichkina odam haydamagan. Partiyadan bilib turibsiz. Bu mashinani ham skidka deb beraman, sababi ko'p turib qoldi. Egasini puli ko'p bo'lgan uchun okamli bunaqasigina anaqa qilmayaptilar bu mashinaga. Janoqa anov. Qanaqa mashina berib yubordilar endi? To'g'risini aytayim, bu 2 oycha turibdi, anig'ini ham bilmayman qachon. Chunki menga boshqa nariy avtosalonimizdan olib kelishadi deb yaqin mashina. Buni ham ya. Bu mana, bu mashhur xonandamiz Dilfuz Ismoilova. Buni adashmasam 5070 hisob ketganlar, o'sha hisobiga buni sotuvga qo'yganlar. Dilfuz Ismoilovaniki. Qancha yurgan? Tahmini? Xo'p, pravega 17. Dilfuz Ismoilovadi, adashtirib qo'ymadim-mi? Dilfuz Ismoilovaniki to'g'ri. 18 mingga yaqinlashib. O'sha Toristor degan nomerlari bor-ku, o'sha nomer, mana shu nomer. Nomer yechib qolinadi, lekin mashina berilar. Xo'p, menda ham bor. Pravega 9 ming yurgan. 23 15 ekan. Mana do'stlar, gap sotib bilan mana. Bizda bir 20 qanchaga beramiz buni? 24 larga xudo xolisi berib yuboraman mana shunday. 24 larga berib yuboraman. 20. Yo, to'xtang. Arzon yetib qo'ydim, yetti kallam oladi ular. 25 chunki bu bir na adashmenda, ammo 5 ekan, bu 5 ekan. Otilgan so'z. Deydi-ku. Gaplashamiz. 25 narxi gaplashamiz. Yangi yil oldi, sotaylik. Odamlar ham mazza qilsin. Yangi mashina qaydasin. 776 1.6 turbina varianti. 3.5 turardi. 3.5 sotib yubordim. Xorazm ketdi. O'rniga 776 ni qo'yganman. Bu qancha yurgan? 22 13 ming yurgan, toza kraska yo'q. Buni nechta qilib beramiz? 25 26 26 25 ga berib yuboramiz, mana sensin. Mazza qilsin. Ertaga egalari qanday xafa bo'ladi, chaqirib arzon sotdingiz. Lekin okeli sotaylik mana. Mana mashina to'g'risi O'zbekistonga shikoyat olib kiradigan bitta opamizaniki, tanish opa, beganamiz. 90 plus toza mashina. Yili 23 yurgan pravegi 19 ming uzr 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 8800 idi, hozir yuridilar 9.5 mingga yetmadi pravega. Olib keling salonga qo'yilik.
sababini aytaman. Sotilayotgan sabab ukalari, endi ozgina to'q oyli ukalari tug'ilgan kunlariga taxo 2 sovg'a qildilar. Taxo oldi, endi tasavvur qiling, mamandan mashina. Shohruq ozgina taxo yoqdi. Hozir endi kecha telefon qilib, Shohruq, agar sotilmasa qaytarib bersangiz ham mayli. Taxo kattalik qotdi dedilar. O'zi yoqdi dedilar, taxo kattalik qotdi. Je unaqa ishlaydi bu byudjetni. Byudjetni yaxshi mashina, oq rang bilasiz, hadoy tez ketadi. O'zi je anaqa sotishga hozir anu emas. Prosta shokoladga apparatga tiqib qo'raman pulni deyotdi. Taxo endi ukam sovuq qildi, endi xijolatman sotishga bu mashinani deyotdi. O'shanga sotilyapti. Toshkentda yurgan mashina 30 ming so'ralyapti. 30 ming so'ralyapti. Taqalgani 30 ming. Masalan, 32 mingga qorasi bo'lsa 30 mingga bu. Kevursin, bu yangi mashina. Bunga ko'p o'tmang, bu yangi. Buni boya ko'rsatdim. Klient hozir olib chiqdi. Tekshirib olib, dokumentlarni to'g'rilayapti buni. Yaxshi kunlar, haydasan, okay. Mana Uzdrive obunachilariga ham xudo xolsa yangi bo'lmasa ham, mana ko'rinishda toza mashinalar. Haydash nasib qilsin. Agar nobodi salafanlar bo'lsa, ichiga salafanni ham taqib beramiz. Nomeringizni olib olsin. Endi misol bitta savolni birata 5000, 10 mingga chiqqanlar ham bormi shu yerda? Bor, bor. Murojaat qo'rsin. Xudo xolasa, ko'pini 7,5 ming, 8 ming, 9 minggacha chiqaramiz. 10 ming, 12 minglar bilan chiqdi. Sasta narsaga qarabdi. Shuncha aniqini ayta olmayman. Xudo xolsa, men 600 ham sotilar ekanmi? Klient kelgan bu sotib olmaydi tag'in. 71 top-toza turgan ekan. Xullas kevursdan olib, mashinaning kirligiga ahamiyat bermanglar. Havo yomon, shuncha shunaqa bo'lib turibdi, lekin xitosi yub, cho'tki qilib, ishlarni ham o'zimiz bitirib, bitta pasport bilan bitirib olamiz. Xudolasa. Assalomu alaykum, salomat. Sizga ham rahmat, ma'lumot. Garantiyadan chiqmaydi, asosiysi bu rasmiy dilerlar mashinalari. Bizani Xitoydan kelgan yoki Xitoy eksporti, ana ichki bozor uchun eksport varianti bo'lmagan, anaqa biladi-yu, unaqalarni sotmaymiz, ichki bozor bilan Dubaykini ham sotmaymiz. Hammasini garantiyasi bor. Garantiyasi soppa sotiribdi. Bularga mabodo olsang, propan qo'ysang, propan ishtiyiz, so'zingiz ham 15 yanvar atrofida joyimiz bitadi, o'zimiz garantiya asosida qilib beramiz. Ana bo'lsa, gap yo'q. Sizga salomat bo'lsin. Ey, to'xtang. Nomer, qaysi nomer qilish kerak? 97 139 42. Telefon qilasizlar, o'zimiz to'g'imli shug'ullanamiz, bez problem hamma ishlarni hal qilib chiqarib beramiz. 97 139 42. Bitta nomer. Bitta nomer. Telefon qilasizlar do'stlar, batafsil ma'lumot olishlaringiz mumkin do'stlar. Xullas, ana boringki Malibu'yimiz bor yoki bo'lmasa hisoblab qolasiz, bo'lmasa yo'q, hisoblaymiz. To'g'ri kelsa tashlaysizlar, buni olib ketasizlar. Bo'ldi, gap yo'q. Salomat bo'ling, charchamaysiz. Alloh razi bo'lsin. Ha, sog' bo'ling. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar do'stlar.